Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda nomer 287-chi kanal do'stlar. Orada men bilmadim, yozishmalar ko'rinmay qopti. Ishlari chala qolgan ekan. Shu kanalda hozir sizlar bilan AdSense'ni hal qilamiz. Umumiy holatda video qilib ketamiz. Bu sizlarga bir qo'llanma sifatida foydasi tegadi degan umiddaman. Xo'p, bular 1-2 oy oldin yozgan ekanlar, nimagadir bilmadim. Xullas, yozishmalar pasta qolib ketganmi? Xo'p, chiqib yo'qdimi? Menimcha yaxshi bo'ldi. Chunki ayrim kanallar do'stlar bloklab qo'yadi, mana shunaqa joyini, pin kod yo'natadigan joyini bloklab qo'yadi. Bu esa nima desa bo'ladi, oshiqcha kunlar talab etadi. Xo'p. To'g'rilaymiz qaytadan. Demak, Mirobod tumani Talimarjon ko'chasi 8B dom 29 xonadon. Bunday qilamiz. Bo'ldi, vse. Mazlar to'g'rib chiqasizlar, pochta indeks hamma yoq cho'tki va tindiq bo'lishi kerak va undan so'ng mana bu shu xullas podverdit. Xo'p, undan keyin bu yoqdan ptichka start verification 2 marta bosasizlar o'zi chiqadi. ID ni tanlash, pasport yuklash va bu keyin esa keyingisi. Chiqib qabul qilsinda. Agar bitta doza qabul qilsa yaxshi bo'lardi, bor-ku. Ishimiz ham tez bo'lardi, pin koddan tezroq kelardi. Qabul qilmasa buni u maqa, mayda teppa deb vaqt yo'q qolgan. Bo'lsa, vaqt yo'q qolganiga tiqib qo'yishim kerak. Teppaga chala ishlar degan bo'lim bor. Tirtirtirs, ana. Endi buni o'sha teppaga qo'yib qo'yamiz. Mana qimday teppaga surib. Mayda tonoz bitta kanalni chopamiz. Mana kanalni. Buni bunday chop qorib buni mana qo'yib qo'yamiz. Qal bo'lsa, men yana video qilaman. Ertagi kunga. Xullas shunaqa pasport jo'natiladi do'stlar. Xudo xolasa, ertaga pasportimiz hal bo'lsa, 1-2 kunda xullas, bilmaydi, pin kodimiz kelib qoladi bir oylarda. Salomat bo'ling.